Har kun qilayotgan namozlarimiz bizni jannatga emas, balki jahannamga kirgizsa-ya. To'g'ri eshitdingiz. Namozi tufayli jahannamga kiradigan insonlar ham bor. Bugungi videomizda biz qilayotgan namozlar to'g'ri yoki noto'g'ri, Qur'on va hadislarda aytilganday namoz qilamizmi? Bizni jahannamdan qutqarib, jannatga kirgizadigan namoz haqida gaplashamiz. Avvalambor namozni dinimizda muhimligini, Allohning eng sevgan amallaridan biri namoz ekanligini, islom dinida namozning o'rni va ahamiyati qanaqa ekanligini gaplashamiz. Namoz kalima-i shahodatdan so'ng turadigan amallardan biridir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam qiyomat kuni bandani amallardan birinchi hisob-kitob qilinadigan narsa bu namozdir deganlar. Agar namozi to'g'ri bo'lsa, najot topadi va yutadi. Agar namozi noto'g'ri bo'lsa, halokatga uchraydi va ziyon ko'radi deydilar. Demak, qiyomatda tirilganimizda ilk so'raladigan narsa bu namoz ekan, biz namozlarimizni to'g'ri va o'z vaqtida qilishga harakat qilishimiz kerak ekan. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ishning boshi, ya'ni dinning boshi islomdir. Ustuni esa namozdir deganlar. Kim uni to'g'ri qilsa, dinini mustahkam qilibdi. Kim uni tark qilsa, diniga putur yetadi deganlar. Qur'oni Karimda namoz insonni nimalardan saqlash haqida shunday deyilgan. E'tibor bering, namozni o'qi deyilmayapti, balkim to'kis ado et deyilmoqda. Mana shu nuqtada kimning namozi soxta, kimniki haqiqiyligini bilib qolamiz. Namozni hamma ham o'qiyveradi, lekin namozxon fahsh va munkar ishlardan qaytmas ekan, uning namozi haqiqiy bo'lmaydi. Qachonki namozxon namozni to'kis ado qilsa, fahsh va munkar ishlardan qaytadi. Xo'sh, biz namozlarimizni to'kis ado qilmoqdamiz deylik. Axir namozlarini to'kis ado qilganlar fahsh, munkar va gunoh ishlardan uzoq turadi deyilyapti. Unda o'qigan namozimiz tufayli nima sababdan jahannamga tushamiz? Bu savol sizning ham aqlingizga kelgan bo'lishi mumkin. Namoz qilib jahannamga tushuvchilarning birinchi qatorlari turuvchilar, bular riyo uchun namoz qiluvchilardir. Ya'ni insonlar ko'rsin deb namoz qiladilar va o'z namozlarini unutuvchilardir. Bunga, ya'ni bularga Qur'oni Karimda shunday deyilgan. فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَن صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ الَّذِينَ هُمْ يُرَاءُونَ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. Namoz vaqtini kechiktirib o'qiganlar, ya'ni bir namoz vaqtini ikkinchi namozga taqab o'qiganlarga va yuqoridagi oyatni yana ham aniqroq qilib aytib bergan gaplarini eshiting. Namoz qazo qilayotganlar, unaqa qilmanglar. Alloh Qur'onda astag'firullah arabchani tushunadiganlar tushunasizlar. Favaylun degani do'zax bo'lsin degani. Lil musallin degani namozxonga degani. Qanday namozxonga? Allazina shunday bir namozxonlargaki hum ular solatihim sahun, ular namozlarini kechiktirib qazo qilib o'qiydilar deydi. Tafsirida o'qib kechiktirganga Alloh do'zaxni va'da qilyapti, o'qimaganga nima bo'larkin deydi. Yo'l topmang, yo'l oqtarmang. Bu dunyoda namozga uzr yo'q. Unutmang shu narsani. Shu narsani miyangizga qo'yib oling. Hech nima uzr yo'q. Hech qanaqa narsa namozga baho bo'lolmaydi. Namozlarimizni o'z vaqtida o'qishligimizni farz qilinganligining yana bir isboti Niso surasining 103-oyatida keladi.
Albatta namoz mu'minlarga belgilangan vaqtlarda farz qilingan. Faqatgina namoz vaqtlarini kechiktirib yoki riyo uchun o'qib jahannamga tushamizmi? Yo'q albatta. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo shunday deydi: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. Bu oyat namozga beparvolik qilgan, shahvatga berilgan insonning avlodini oxiri halokat bilan tugashini bildiradi. Demak biz namozga beparvolik va shahvatlarga berilsak, nafaqat o'zimizni, balkim farzandlarimizni, avlodimizni nima bo'lishini Qur'oni Karimda aytib turibdi. Jahannamga tushgan va jahannamda yonayotgan insonlardan so'rashgan. ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين. E'tibor bering, ularni bu yerga tushirgan narsa nima ekanligini. Shuning uchun har birimiz qilayotgan namozlarimizga e'tiborliroq bo'laylik. Yuqorida aytilganlar Qur'on va sahih hadislar asosida qilingandir. Shunchaki mening gaplarim emas. Men sizlarga shunchaki eslatdim xolos. Qur'oni Karimdagi shu oyatga amal qilgan holatda. Eslating, albatta eslatma mu'minlarga foyda beradi.